Alloh sizdan bir narsani olib qo'ysa, savob umidida sabr qilsangiz, o'rniga bundan yaxshisini beradi. Alloh taolo hadis qudsiyda kimning ikki suyganini, ya'ni ikki ko'zini olsam, o'rniga jannat beraman. Kimni bu dunyodagi do'stini olib qo'ysam, u savob umid qilsa, o'rniga jannat beraman dedi. O'g'lini yo'qotgan kishi sabr qilsa, abadiyat diyorida unga hamd uyi quriladi. Bu kichik bir misol. Qolganini o'ylab ko'ravering. Musibatlarga kuyunmang, chunki uni sizga yozgan zot huzurida jannat, savob, evaz va ulug' ajr bordir. Alloh taolo balo ofatlarga yo'liqqan do'stlarni Firdavs jannatida ikrom qiladi. Alloh yo'lda turli mashaqqatlarga sabr qilib o'tganlaringiz sababli endi bu yerda sizlarga tinchlik bo'lgan. Dunyo oqibati jannat naqadar yaxshi. Biz musibatning evazi, savobi va yaxshi belgilariga qaramog'imiz lozim. Aynan o'shalarga Parvardigorlari tomonidan salovat, mag'firat va rahmat bordir. Aynan ular hidoyat topuvchilardir. Musibat yetganlarga tabriklar va mashaqqat yetganlarga xursandchilik bo'lsin. Albatta, dunyoning umri qisqa va xazinasi nochor. Oxirat esa yaxshi va boqiydir. Bu dunyoda musibatga duchor bo'lganlar oxiratda mukofotni olishadi. Qiynalganlar rohat ko'radi. Ammo dunyoga bog'lanib qolganlar, unga oshiq bo'lganlar va suyanuvchilarga shu dunyodan nasibalari uzilib qolishi hamda rohatlari to'xtashi yuraklarga qattiq botadi. Chunki ular bu dunyoning o'zinigina xohlaydilar. Kim bu dunyoning o'zini xohlasa, unga musibatlar ulkan, qiyinchiliklar katta ko'rinadi. Ular faqat oyoqlari ostiga qarashadi. Arzimas, arzon, o'tkinchi dunyonigina ko'rishadi xolos. Ey musibat zadalar, hech nima yo'qotmadingiz. Aksincha, zafar quchdingiz. Sizlarga bir maktub yuborildi. Uning satrlarida lutf, xayrixohlik, savob va go'zal ixtiyor bitilgan. Musibat jabr didalari qarasinlar. Natija, so'ng ular bilan mu'minlarning o'rtasida darvozali bir devor urilurki, uning ichida rahmat, jannat, tashqarisida esa azob, do'zax bo'lur. Bo'lganini ko'radilar. Alloh huzuridagi ne'mat yaxshi, abadiy, yoqimli, buyuk va oliydir.